Qarshi shahrida endi gilamlar ham zavod narxida sotilmoqda. Xonadoniga, sovg'aga, ofisga, umuman olganda turli xil maqsadlarda gilam olmoqchi bo'lganlar uchun katta yangiligimiz bor. Qarshi shahridagi Urgaz gilam do'koni o'zining 4-filialini ochgani munosabati bilan barcha filiallarda gilamlarni zavod narxida sotmoqda. Aksiya faqat 1 oy, may oyi davomida o'tkaziladi. Gilamlar haqiqatda ham zavod narxida sotiladimi? Keling bir nechtasini taqqoslab ko'ramiz. Eng talabgir va so'nggi trenddagi Urgazning Aroma nomli gilami 1 kvadrati oldin 200 ming so'mdan sotilgan bo'lsa, aksiya davomida 159 ming so'mdan sotiladi. Urgazning Adele nomli gilami 1 kvadrat oldin 180 ming so'mdan sotilgan bo'lsa, aksiya davomida 145 ming so'mdan sotiladi. Urgazning Mustang nomli gilami 1 kvadrati oldin 60 ming so'mdan sotilgan bo'lsa, aksiya davomida 49 ming so'mdan sotiladi. May oyi davomida gilamlarni zavod narxida olishga ulgurib qoling. Qarshi shahar ichida bepul dastavka xizmati ham mavjud. Birinchi manzil Qarshi shahri Yerqo'rg'on bozori hududi, Gilam bozoridagi 11-sonli Urgaz gilam do'koni. Ikkinchi va asosiy filial manzili Qarshi shahar Yerqo'rg'on bozoridagi Koson Stenka yonida joylashgan Urgaz gilam do'koni. Quyidagi raqamlarga qo'ng'iroq qilib yanada ko'proq ma'lumot olishingiz mumkin.